Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, charchamayapsizlarmi? Aziz do'stlar, hozir biz yangi korxonadamiz. Hamkorimiz, o'zi yagona hamkorimiz Best Globalize degan xususiy bandlik agentligi asoschilaridan biri Dilshodjon, bir minut. Assalomu alaykum. Bizlar yagona hamkorimiz, ya'ni O'zbekiston bo'yicha bizga qanaqa ishongan holda bilagan bemalol ishonsa ham bo'ladi. Kelajakda bir qaysi davlatlarga biz yangilikni kiritamiz. O'zingiz bir chiroyli qilib tushuntirib berasiz. Xudo xohlasa hozirgi kunda rahmat e'tibor okajonim bizadagi vakansiyalar sizlar Slovakiyaga bor, Polshaga bor, Koreyaga bor, Izraelga bor. Kelajakda xudo xohlasa boshqa davlatlarga, ya'ni Avstraliyaga, hozir Kanadaga yo'l Shu masala Avstraliya masalasi Dilshodjon, mana qarang, endi odamlarga qiziqishda bu. Endi Polsha, Bolgariya, Slovakiya tatib ko'rishgan. Hamma biladi qanaqa oyliklari nima itakdali. Faqat shu yangilik, ya'ni Koreya, Avstraliya, Kanada shu kabi mamlakatlarni bir ochiq oydin gapirsangiz, mana shu xalq ham kerak bo'lsa bizga chiqishadi, biz sizlarga yo'llantirib beramiz. Xudo xohlasa endi sizga Koreya E7-1 bo'yicha aytaman, ya'ni yo'l qurilish bo'yicha xudo xohlasa hozirgi kunda xudo xohlasa aprelda shu oydan to aprelning 10-gacha vakansiyalarimiz ochilib ketishga boshlagan. Endi biladigan bakalavr to'g'ri yigitlarimiz bo'lsa yaxshi bo'ladi. Kelajakda navbatda o'tgan Kanada, Avstraliya xudo xohlasa oldin nima dedim, natijalarni ko'ryapsiz o'zingiz. Bu yerga ham sekin ko'rib kelaverasiz. Etap-etap qolgan davlatlarni albatta kirgizamiz va yengillik qilamiz. O'shanda o'zingiz ko'rib baho berasiz. Natijani ko'ramiz. Xudo xohlasa. Undan tashqari bular o'quv markazi ham ochgan. Xudo xohlasa yaqin ochilish arafasida, shuning uchun inshaalloh gruppamizni ham, ya'ni ijtimoiy tarmoqdagi bor sahifalarni ham kuzatamiz. Agarda o'sha borigi Koreya bo'yicha, ya'ni Avstraliya bo'yicha, Kanada bo'yicha, ya'ni undan tashqari yuqoridagi bo'lgan mamlakatlarga qiziqish paydo bo'lsa, bizda yo'q, lekin ochiq oydamiz endi. Bizlarni bilasizlar qaysi davlatda biz qilayotganimiz. Lekin undan tashqari kuchli davlatlarga agarda qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa, men kontaktni izohda pastda yozib beraman. Bemalol mana shu Dilshodjonga murojaat qilsanglar. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.